Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Mana ko'rishda firmamiz zakaz bo'yicha tayyorlab beryapmiz. Turga tur profildan bo'lgan 1 metrni 120 ming so'mdan tayyorlab berdik. Tepasiga esa reykasiga kapalakdan foydalanganmiz. Kapalagimizni bir donasi 30 ming so'mdan sotilyapti. Xorijga esa mana o'sha chanas tashlab berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Ustuniga shu kontra mahsulot o'zidan ustunlik chiqadi, 2 10 bo'ladi. Uchtasini ulab tayyorlab berdik. Kimga qiziq bo'lsa, albatta telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Bu firmamiz eng arzon holatdagilari. Bundan ham sifatliroq, bundan ham narxi balandrog'i bor. Oltiga to'rtdan foydalanib tayyorlab beraveramiz. Uni metri 135 ming so'mdan chiqadi. Bu pun to'rga to'rtdan bo'lgan matrani o'zini so'ragan insonlar uchun ham matrani o'zini yetkazib bera olamiz. Kimga shunga o'xshash joy qilmoqchi bo'lsa, sklad ishlab chiqarish qilmoqchi bo'lsa, telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Kanalimizga qo'yib qo'ymak uchun layk va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Hammaga rahmat.